bedende baş ruhda candı. Hammaga ayolini koskos qilib yursan, ey Dayus, ayolini Yevropadagi Fashion TV'ga olib chiqaylik. U yerda yarim yalang'och ishtirok etsin. Butun Yevropa O'zbekistonni tanilsin. Onun için yaratıldık, davasını şeref bildik. Eskimedik, eksilmedik, tevhid bizim davamızdı. UFC box şer'i tamamı soruyordu adamlar. UFC şeriatta doğru mu? Box şeriatta doğru mu? Ya ben onu şer'i, fikhi tamamını nojoizligini bilaman. Lekin o'sha joyda Bahodir Jalolovni O'zbekiston bayrog'ini ko'tarayotgani, Nur Sultonni O'zbekistonni do'ppisini ana uni boshiga kiygizib qo'yganligi meni xursand qilaveradi. Men u tomoniga emas, men bu tomoniga qarayman. Xo'sh, haqiqatan ham bu videoni ko'pchilik menga jo'natdi va buni orqasida siz bergan savoldan berishdi. Ozgina vaqtingizni olaman, birodarlarim. Diqqat qilinglar-da, savol beruvchi savol bermoqda saroy mullasiga. Shariatimizda, bu islom dinimizda UFC bilan boks bilan shug'ullanishni hukmi nima? Joizmi, joiz emasmi? Halolmi, harommi? Endi saroy mullasining javobiga e'tibor bering. Buni nojoizligini bilaman-da, lekin u yerda bizni bayrog'imizni xalqirashi, insonlar bizni vatanimizni tanib, o'rnilaridan turib qarsaklar chalishi yoki bo'lmasam bir boksyor kimidir boshiga milliy do'pimizni kiydirib qo'yishi meni xursand qiladi. Masalani bu tarafiga men qarayman demoqda. Shariatimizda bu narsa harom qilinganligi haqidagi masala bunga be'tiborsiz. Masala uning havoi nafsi va bu gapni gapirar ekan diqqat qilinglar. Na Qur'ondan, na hadisdan, na sahobalar yoki tobeinlarning qavlidan bir dalil keltirgani yo'q. O'zini havoi nafsini qarashini gapirdi, qo'ydi, qoldi. Va bunga ergashayotgan ko'r muridlari joiz ekan degan hukm og'iradi. Agarda masala jihod bobidan, e'dod bobidan bo'ladigan bo'lsa, ya'ni bir mamlakatga biz Allohning dinini yetkazish uchun jihod qilmoqchimiz va bunga tayyorgarlik ko'rmoqdamiz, e'dod qilmoqdamiz. Allohning hukmlarini o'rnatmoqchimiz, shug'ullanamiz bu narsa bilan. Kofirni mag'lub qilish uchun va bu narsa ibodat hisoblanadi. Agarda sizni tirikchiligingiz, oilangizni boqishingiz, vataningizni bayrog'ini xilpiratishingiz kimlardir sizni hurmat qilishi bu narsa asosiga qurilgan bo'lsa, bu narsa bil ittifoq harom. Harom. Dinimizda halol harom ochiq qilingan. Innal halalu bayyinun val haromu bayyinun. Bizning dinimizda halol va harom ochiq qilingan va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu narsaga taqiq qo'yganlar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladilarki, anin nabiy sollallohu alayhi vasallam qol. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, إذا قاتل أحدكم أخاه فليتق الوجه yoki boshqa bir hadisda falyajtana bil wajh. Agar sizlarning biror tangiz birodari bilan urushadigan bo'lsa, yuziga urishni tark qilsin, ya'ni yuziga urmasin. Taqiq bor. Endi bu sport turida bir-birini yuzini yorib tashlaydi, burnini sindirib tashlaydi, qosh ko'zini yirtib tashlaydi, chandiq qo'yib tashlaydi yuziga. Bir-birini o'ldirishga tayyor. Nechtasi o'lib ham ketadi. Yo'q, to'g'ri. Sahih al-Muslimdan kelgan hadisda أن النبي صلى الله عليه وسلم مر عليه حمار قد وسم في وجهه. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning yonlaridan yuziga belgi qo'yilgan, shiram qo'yilgan, haliga temiri qizdirib turib bosgan shiram bo'lib qoladi, chandiq qo'yilgan eshak o'tib ketdi. Faqola Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, la'anallohu allazi wasamahu. Unga bu shiramni qo'yganni, belgini qo'yganni Alloh la'natladi dedilar. Jonivorgaki bir shiramni qo'yganda Alloh la'natladi deb turibdi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Endi insonlar orasida, bo'lib ham musulmonlar orasida ba tariqa a'lo mumkin emas. Va boshqa bir sahih bo'lgan hadisda Naha Rasulullohi sollallohu alayhi vasallam anid darbi fil wajhi va anil wasmi fil wajhi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qaytardilar yuzga urishlikdan va yuzga shiram, chandiq qo'yishlikdan. Ya'ni birodarlarim, bu masala ochiq harom qilingan masala. U yerda saroy mullasini bu masalani halollab berishi yoki uni xursand qilishi shariatda bizga dalil bo'lmaydi. U narsadan xursand bo'lar ekan. Uni gapi go'yoki bir mehrga tashna bir beva ayol bor. Kimdir un bilan zino qilsa, bu narsasi shariatga nojoizda, lekin u mehr ko'ryapti. Masalani bu tarafiga men e'tiborimni qarataman deyshim. Qanchalik ahmoqgarchilik bo'ladi. Endi bu saroy mullasiga aytamiz-da, ey odam,
agar seni vataningni xilpirashi yoki kimdir boshiga doppi kidirib qo'yishi seni xursand qiladigan bo'lsa, hammaga ayolingni ko'z-ko'z qilib yuribsan, ey Dayus, ayolingni Yevropadagi Fashion TV'ga olib chiqaylik. U yerda yarim yalang'och ishtirok etsin, butun Yevropa O'zbekistonni tan olsin, ustidan turib qarsak chalsin, vatanimizni bayroq xilpirasin. Joizmi shu narsa? Joiz emas. Bu narsa joiz emas. Qachonki gap uning nomusi haqida ketsa, u joiz emas, harom. Qachonki gap Alloh azza va jallaning dini ustida ketadigan bo'lsa, Allohning halolini harom, haromini halol qilib berishadi. Vatlu alayhim naba allazi ataynahu ayatina fansalaha minha. So'zlab bering ularga. Alloh ularga ilm bergandan keyin bu ilmni, haqni shaytonning yo'liga ishlatuvchilarni. وَلَا تَقُولُ لِمَا تَصِفُ أَلْسِنَتُكُمُ الْكَذِبَ هَذَا حَلَالُ وَهَذَا حَرَامٌ Tillariz to'qigan yolg'onga suyangan holatda bu halol, bu harom demaylar. لِتَفْتَرُوا عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ Bu Alloh azza va jalla uchun tuhmatdir deydi Alloh azza va jalla. Alloh azza va jalla bularni isloh qilsin avvalan bor. Agar islohga, hidoyatga loyiq bo'lmasa o'zi bilganday bo'lmaydi. Fitrat ile akıl ile kitap rasul nakil ile tam insakta düştü dile tevhid bizim sözümüzdür. Fitrat ile akıl ile kitap rasul nakil ile tam insakta düştü dile tevhid bizim sözümüzdür.